Qarshi shahrida havo harorati yomon emas. G'ayrat Jo'rayev boshchiligidagi g'olib jamoa, chempion jamoa chiqib kelyapti. Bizga ham nasib qilsin deya, lekin stadionda hozir bular ham bo'ladi. Ya'ni futbolchilar ichidagi magistrlardan yoshi katta, lekin hozir yuqori templi mavsum o'tkazyapti jamoasi bilan Alek Zateyev. Ya'ni maxsus to'pni o'yinga kiritadi. Chap tomondagi darvoza Nasafga tegishli bo'lyapti. O'ng tomonda esa esdalik uchun suratga tushyapti. Bilmadim, hozir Nasaf futbolchilari motivatsiyani qayerdan. Bobur Abduxoliqov to'pni o'yinga kiritib beradi. Bobur uchun ham bu chempionlik alohida masala. Uzoq yillardan beri O'zbekiston chempionatida to'p tepada legioner maqomida borib keldi. Yana Nasafga qaytdi O'zbekistonga qaytganida va u chempionlikni qo'lga kiritdi. Uchrashuv boshlandi. Sharof bo'sh bilan zarba. Komil Boya Sherzod Nasrullayev havodagi parvoz. Yovovich Vladimir yuqoridan uzatma amalga oshirdi. Oo! Ko'ramiz. Mana bu yerda darvozabon qaytardi. Alek Zateyev o'ziga to'g'irlab olib, darhol zarba berdi chap oyoqda. Abduvohid Ne'matov o'z vaziyatini hosil qildi. 14-chi raqam egasi Sharof Muhiddinov 3-chi burchak zarbasini tepib beradi Nasaf tarkibida. Havodan baland Komilov tomonga, bu safar Komilov yutqazdi va boshlar to'qnashuvi. Keragi yo'q. Mana o'sha to'qnashuv. Qo'shib berilgan vaqt tugab bo'lgan. 3-chisi ham o'tib boryapti. Bo'ldi, G'ayrat Jo'rayevning boshqa vaqt bergisi kelmadi. Vaziyat bo'lgani yo'q, qoidalar bo'yicha 4-chi o'ringa chiqadi. Sog'diyona hozir g'alaba qozonish kerak. Butun mavsum davomidagi mehnatini yo'qqa chiqarishni istamasa, g'alaba qozonish talab etiladi. Mana shu 45 daqiqalikda bo'sh ketish shogirdlari Qanimatov 35-chi raqamda Nasaf darvozasida. Maydon o'yinchilari 4-chi Dilshodjon Komilov, 5-chi G'olib G'aybullayev, 6 Murodbek Rahmatov, 7 Akmal Mazgavoy, Bobur Abduxoliqov 10-chi raqamda, Sharof Muhiddinov 14-chi raqamda o'ng qanotga uzatdi. Shuhrat Muhammadiyev to'pni qabul qilib olyapti. Shuhrat Muhammadiyevning uzatmasi gol do'stlar. Bobur Abduxoliqov hisobni ochmoqda. 2-chi bo'lim boshida Nasaf tezkor gol urdi. Sharof Muhiddinov qanotga yetgan to'riga joylab qo'ydi. Bir sizlardagi kayfiyat ajoyib. Jamoa libosi rangidagi tullar, biz esa golni qaytadan ko'ramiz. Sharof hattoki qo'llari bilan ko'tarildi, bo'lmadi. Lekin Boburga nasib qilgan ekan, u boshi bilan to'pni darvoza to'riga joylab qo'ydi. Muhammad Yusuf Sobirovda aslo xato yo'q, uni ayblab bo'lmaydi. Himoyachilar hozir Bobur Abduxoliqovni qo'riqlovsiz qoldirishdi. Ikki markaziy himoyachi orasida turib Bobur Abduxoliqov bemalol to'pni darvoza tomon burib yubordi. Bu esa muxlislarning o'sha vaziyatdagi reaksiyasi. O'rnidan otilib turdi ko'pchiligi. Berdiyev ham xursand. Dondirishyapti. Bo'lishi mumkin. Qo'l bilan o'ynalganmi mana bu yerda? Shu masala ko'rib chiqilyapti. Bu hujum boshlanish pallasi. Shu nuqtada Nasaf vakili agar qo'l bilan o'yin deb topilsa,
Bobur Abduxoliqovni. Gol inobatga olinmaydi, hujum boshlanish nuqtasi. Vardagilarga aytyapti. Yo'q. Gol yo'q. Doriyevga aniq uzatma va u to'xtatib oldi. Lyubcho juda ham xavfli futbolchi, jarima maydoni ichida xavfli zarba. Abduvohid Ne'matov turgan nuqtasida to'pni qaytardi. Joyni to'g'ri tanladi. Bu topshirildi. Darvoqa. Biz to'g'ridan-to'g'ri o'sha joyi ko'rsatilgani yo'q. Mana bu yerda zarba darvozabon tomonga. Qavatdan uzatma, bosh bilan zarba. Darvoza tomon ketmadi, yo'nalishi o'zgarib ketdi. Xo'sh, xo'sh. Qaytarildi yana. O'ng qanotga Muhammadiyevga, yana Bozorov, shu yerdan paydo bo'ldi Bozorov. Boya chapda yurgan edi. So'g'di yonida xavfli vaziyat bo'lishi mumkin. Doriyev birga bir qochyapti. Lyubcho. Abduvohid Ne'matov qaytardi, ikkinchi urinish. Doriyev zarba yo'llandi, qaytdi. Yana bir zarba. Gol emas, do'stlar. Samandarjon Mavlonqulov ikkinchi tempda bo'sh ishonmadi. Mana o'sha takror. Qarang qanday uzatma Doriyev tomonga. Darvozabon birinchi urinishda qaytardi, keyin yana to'p omad evaziga qaytib keldi. Keyingisi omad yuz o'girdi. Keyingisi omad yuz o'girdi. Mana Doriyev to'sin va Mavlonqulovning harakati. Mavlonqulov bilmadim qandaydir hayajonlanib qoldimi, o'zi odatda undan da qiyinroq vaziyatlarni golga aylantirib Sobirov, Siddiqov to'g'ridan to'g'ri darvozaga. Oh, qancha xavfli to'sin. Mana boyagi zarba. O'zi Cholovich va Muhiddinovning Doriyev, Fozilov, Fozilov chiroyli o'ynayman deb raqibga to'pni berib qo'ydi. Marushich, Siddiqov, Siddiqov olib qolyapti. Zo'r kombinatsiya, zo'rran. Zo'ran, Marushich, Siddiqov, Cholovich to'p kutyapti. Yetkazildi unga. Stefan Cholovich qoldirdi. Siddiqov pas yerlatib Zoran yana bir imkoniyat, yana bir zarba. Noaniq. Uzatma. Qaytarildi to'p. Yovovich Vladimir oldinga uzatma. Doriyev tomonga Lyubcho ulgurdi, to'pni egalladi. Qarshisida ikki nafar futbolchi uzatma amalga oshiryapti. O'tdi, zarba yo'llanyapti. Gol! Stanislav Andreev Sog'diyona uchun o'ta muhim gol nurib bermoqda. Qarshi hujumdan so'ng uzoq kuttirdi Sog'diyonaning bu goli jamoa muxlislarini. Mana ularni ko'rishimiz mumkin. Bu bir qismi Sog'diyona muxlislarining bir qismi. Nasaf futbolchilari vaziyatni tahlil qilyapti. Qarshi hujumda Nasaf qo'yib yubordi raqibni. Lyubcho Doriyevning xizmatlari katta bu bo'ldi. Ko'rishimiz mumkin, o'zi aytayotgan edim. O'z hisobini bittaga boyitib qo'ydi. Qoyil, lekin qoyil oxirigacha kurashdi Sog'diyon ham. Harakat qildi oxirigacha, Navbahor Paxtakorni yengganini bilgandan so'ng yana o'z o'rniga qaytish uchun o'ynadi va mana raqibning hujumiga ko'pchilik bo'lib o'tishidan foydalandi. Stanislav Andrey. Raqib himoyachisini xalaqit qilishga urindi. Shunga qaramasdan zarba yo'lladi. Lyubcho Doriyev 6-chi assist, futbolchilari shoshmoqda. Nasrullayev 2-chi qavatga yetarlicha ko'tarilmadi to'p. Yovovich egallab oldi uni. O'tayapti qanday tezlikda? Qani Muhammadiyev undan ham o'tkazib beryapti, lekin Mavlonqulov ofsaydda adashmasam. Mavlonqulov zarba yo'llandi. Xavfli.
Siddiqov Nasrullayevga, Sherzod Nasrullayev pas Bozorov bilan o'ynadi. Oybek boshni ko'tarib bir qarab oldi. Nasrullayev uzatma, Sherzod Nasrullayev ichkariga pas, mana bu yerda zarba beradigan futbolchi yo'q, afsuski. Cholovich, Zateyev kutib oladi. Cholovich, Zateyev tashlanmadi, uzatma Zoran tomonga. Buni bilasizmi, bu o'yinda ko'p to'p bilan o'ynadi, oyoq bilan yaxshi o'ynaydi o'zi. Himoyachilar unga ko'p uzatma amalga oshirdi. Va balki futbolchilar ham ular kubokni kutishyapti. Mazgavoy pas, chiroyli, ajoyib, lekin qo'ymadi hakam. G'ayrat Jo'rayev uchrashuvni yakunlab berdi, do'stlar. Ana ishqibozlar,